bir birodarim tog'utlar zulmidan qidiruvdaligi sabab yana oilasiga zulm ehtimoli borligi sabab iymonini oxiratini oilasini o'ylab aqshga hijrat qilishga majbur bo'ldi islomiy diyoriga hijrat qilishga imkon yo'q edi shu birodarim bir insondan eshitgan ekan agar inson pul uchun kufr diyoriga hijrat qilsa o'sha diyorda vafot qilsa kufrda vafot qilgan bo'ladi degan ekan agar birodarim kufr diyorida vafot qilsa uni hukmi qanday kufrda vafot etgan bo'ladimi lekin birodarim majburligi sabab boshqa imkon bo'lmagani uchun kufr diyoriga hijrat qilgan deb so'rabdilar bismillah vassallotu vassallam rasulillah kishini qaysi joyda vafot qilishligi uni islomiga va uni iymoniga ta'sir o'tkazmaydi muhimi musulmon bo'lgan holatda vafot qilishligi ya'ni joyda ahamiyati yo'q masalan kofir odam musulmon yurtga borib turib vafot qilib qolsa u musulmon bo'lib qolmaydi yoki musulmon odam kufr yurtga boradigan bo'lsa ishlagani borgan bo'lsa yoki davolangani borgan bo'lsin yoki hozir savolda o'qiganimizdek majburlangan holatda ketdi ya'ni kufr diyoriga chiqib ketdi hijrat qildi mana bu ham hijrat deb ataladimi dinisa hijrat deb ataladi kishi o'zini jonini saqlab joni omondo bo'ladigan joyga hijrat qilishligi bu shar'an joiz bo'lgan narsa mana sahobalar makkadan habastonga hijrat qildilar habaston o'sha paytda islomiy diyor emas edi yani mana shu habastonda ayrim sahobalar vafot qilganlari bo'ldi va murtad bo'lib ketganlar ham bo'ldi ya'ni rivoyatlarda keladi shu hijrat qilib chiqib ketganlarni bittasi murtad bo'lib ketadi dindan chiqib ketadi endi u murtad bo'lgan holatda vafot qilib ketdi musulmon bo'lgan holatda vafot qilganlari ham bo'ldi yoki masalan abu ibn ansoriy roziyallohu anhu qostontiniyada vafot qildilar dafn qilingan joylari ham kufr diyorida dafn qilindi shu paytda kufr diyorid istanbul ya'ni kishi kufr diyorida vafot qiladigan bo'lsa bu degani iymondan ajrab qoldi degani emas muhimi musulmon bo'lgan holatida vafot qilishligi biroq kofirlarni yurtlarida yashashlikda albatta kishini iymoniga e'tiqodiga va axloqiga odobiga ta'siri bor hatto ana shu kufr yurtlarida yurgan bo'lsa ham birodarlarimizga maslahatimiz musulmonlarni jamiyatlari bor ya'ni yurt kufr bo'lishligi mumkin lekin musulmonlar yashaydigan mahallalar musulmonlar yashaydigan jamiyatlar bor mana shu joylarga borib turib yashaydigan bo'lsa o'zini ham farzandlarini ham inshaalloh ancha mana shu Şu kofirlarni shubhalaridan ehtiyot qilgan bo'ladi ollohu alam